Navo musiqa telekanali taqdim etadi. Bizni milliy musiqa ijrochiligimiz sohasida o'ziga xos maktab yaratgan Sohir Nafas hofizlarimiz qatorida O'zbekiston xalq artisti ustoz Orif Hoji Alimahsumov desak o'rinli bo'ladi. Nasimi subhanallahum dilawram Yakshanba Aslida ustoz darajasiga erish uchun inson hayotida juda ko'p mehnat qilar ekan. De o'ylab qarasam ustozlar qilgan bastalagan kuyni oldida bizniki hech narsa emas. Men hattoki uyaraman o'zim qilgan bastalagan kuyni cholishga. Shu insonlarni ko'rib bizni quvonib shu maqom san'atiga bo'lgan mehrimiz, maqom san'atiga bo'lgan yana ham bizni ehtiromimiz kuchaydi. Labing shaxtina obiga jonim fido. Soat 16:10 da. Sentyabr oyida kelsak bizga e'lon qilindiki, sizlarda O'zbekiston xalq artisti Orif Alimahsumov o'qitadi degan. Shunaqa bir juda chiroyli gapni eshitdikki, yana ham bir bizga bir zavq shab bag'ishladi desek bo'ladi. Bu insoniy fazilat. Javohir